Assalamu alaikum, Fark ve Fikir'in hürmetli muhlisleri, tamaşabirler, abunatçılar. Məlumingiz kim? Yaxında Azadlık Radyosu'nun sabıq jurnalisti, rəssam Şuhrat Babacan Özbekistan'a girib vardı ve özünün rəsimlerinin körgəzməsini ötkəzdi. Bu köpçülük üçün küsülməgən hal oldu. Çünkü Şuhrat Babacan uzaq yıllar devamında nəfəqət Özbek halkını, belki Özbek hükümeti azalarını, xüsusən Prezident Mirziyoyevni, onun aile azalarını hem juda ağır hakaretler bilen, ağır sözler bilen hakaret kılıp geliyordu. Karikaturalar bilen hacif kılıp geliyordu. Mana şu vakıya Özbekistan'ın içindeki ve taşkarsdaki köpçülük faallar için küsülmegen hal oldu. Köpçülükte bu tercih uyguladı. Şimdi kişilerden biri hukukman ve blogger, Facebook ve Telegram sahifelerdeki Hak Söz Güruhu'nun rehberi Nefasat Allah Şükürü ve Şuhrat Babacan bana şu Özbekistan'a barıp özünün kör gelmesini açkenden ki Nefasat Allah Şükürü ve Facebook'taki özünün şahsi sahifesi de Xorazm Vilayeti İçkişler Bölümü rehberlerine karakter bir makala kaldırdı ve onda şimdi dedi. Şuhrat Babacan hükümetin dostuyken 2019 yılında neye beni ona karşı kursatma verişe mecburladınızlar? Şu yolda beni hatta ki kıynakla çaldınızlar. Neme kere gibi aradı. Özünlerinizin dostunuzken ki bana da bir makala kaldırdı. Bana şu müracaat, makala tefsilatları hususu da Fakt ve Fikir'in mikrofonunu Nefasat Allah Şükürü ve tutuşa karar kıldım. Bugün bizim sohbettaşımız Nefasat Allah Şükürü ve Assalamu Aleyküm Nefasat, yaxşı mısınız? Assalamu Aleyküm, yaxşı rahmet. Nefasat, bana şu 2019 yıldaki bana şu vakiyeler doğrusu yana yazdınız. O şende Xorazm Vilayet İçki İşler Başkarması, rehberleri, kandemen odaki bir kürsatma alışını talep kılışken sizden, Şuhrat Babacan gəbəriz. Kürsatma mavzusu da aldı, eslatı batmaq çıvam. Bu, biz yürüyüşümüz, jurnalist ve şair Mahmud Rajabı nohaq ayblovlar bilan cinayet işi açılganligi sababli, onun yakınları ve qarindoshlari, qo'shnilari, içki işler, vazirini qabulini talab qilib biz o'zimiz norozilik yurishimizni boshladik. O'shandan keyin bir muddat 10 sutka qamoq muddatiga ma'muriy qamoq muddatiga hukm qilingan bo'lsak, men xabaringiz bor 3 sutka qamoqxonada o'tirganman va undan keyin ruhiy kasallik shifoxonasiga borib tashlashgan. Buni asosiy sababi mana shu yurishi, ya'ni Mahmud Rajab yaqinlari, qo'shnilari, qarindoshlari ishtirokidagi yurishni tashkillashtirgan Muhammad Solih, Do'stnazar Xudoynazar va Bobojonovlar, Umida Niyozova moliyalashtirgan degan mazmunda ko'rsatma olmoqchi bo'lishgan. Ya'ni tashkilotchilari Bobojonovlar, Muhammad Solih, Do'stnazar Xudoynazar bu topshiriqni berib turgan. Umida Niyozova bo'lsa moliyalashtirgan degan xuddi shunaqa ko'rsatmani olmoqchi bo'lishga mandan. 3 sutka davomida qattiq qiynoqlar bo'lgandan keyin men ko'rsatma bermadim. Ruhiy kasallik shifoxonasiga borib tashlashdi. Va bu qiynoqlar ruhiy kasallik shifoxonasida ham davom etdi. Oldin jismoniy qiynoqlar tarzida bo'lgan bo'lsa, bu gal har xil ukollar bilan, tabletkalar bilan bog'lab qo'yish bilan, o'sha yerda kiyim kiygizib, maxsus kiyimlar kiygizib bog'lab qo'yish shunaqa tarzda davom etib keldi. Tushunarli, bu ichki ishlar idoralari vakillaridan sizni qiynoqqa solgan, sizga o'sha kamchilik yomon munosabatda bo'lgan biron bir xodimning ismini yo familiyasini yo lavozimini ayta olasizmi, eslab qolganmisiz? Ha, bu ichki ishlar Xorazm viloyat ichki ishlar boshqarmasini birinchi o'rin bosari Qozoqov Tohir ismli shaxs. U asosan qiynoqlar davomida o'zi jonbozlik ko'rsatib, o'zi ishtirok etgan.
Qolganlar kuzatuvchi sifatida qatnashgan, kimdir qo'lim bo'shab turgan. Tashlanganimda mani ushlab o'tkazib qo'yishgan. Sizga nisbatan ular agar og'ir kelmasa sizga misol uchun, ya'ni eslash sizga qiyinchilik tug'dirmasa, qanday qiynoq va kamchilik usullarini qo'llashgan? Ham milisaxonada ham o'sha kasalxonada. İçki işlerde Melisa xonada bizni tergov qilayotgan paytda bu bo'lgan, u yerda tahdidlar bo'lgan. Jismoniy qiynoq menga nisbatan qo'llanilmagan. Tahdidlar bo'lgan, asosan zo'rlayman deb tahdid qilgan. Uni tiqib olaman, buni tiqib olaman deb tahdid qilgan, baqirgan. Ko'zimdan ko'zoynagimni olib qo'ygan. O'sha paytlarda ko'zoynaksiz yura olmasdim. Ko'zoynagimni olib qo'ygan. Bu ko'zi og'riydigan, ko'zi ojiz bo'lgan inson uchun bu haqiqiy qiynoq. Dahshatli darajada qiynoq ko'zoynakni olib qo'yishi o'zi. Keyin 10 sutka ma'muriy qamoq muddatiga hukm qilingandan keyin, o'sha jazo muddatini o'tayotgan paytimda biz yarim kechasini saharlab bordik qamoqxonaga. Ertalabdan bu narsa boshlandi. 2-3 soat uxlagan bo'lsam, uyqudan uyg'onishim bilan qiynoqlar boshlandi. Tepaga chiqing, yuqoriga chiqing, tashqariga chiqing. Sizni katta kutyapti. Chiqsam shu kattasi yana qozoqlik toyir. Bu avvaliga yaxshilab tushuntirmoqchi bo'ldi bu narsani, vaziyatni. Men aytilganidagi ko'rsatma beradigan bo'lsam, ya'ni o'sha Muhammad Solih aka, uka, bobojonovlar, Shuhrat bobojonov, Qudrat bobojonov va Umid Niyozovalarga Hazrat Qul Xudoyberdiga qarshi ko'rsatma beradigan bo'lsa, mani ishim oson bo'lishini, yo'qsa menga nisbatan jinoyat ish ochishlari to'g'risida ogohlantirishdi. Men jinoyat ishini oching va so'roq qiling. Jinoyat ishi ochilgandan keyin tergov qilishga haqqingiz bor, deb javob berganman. Va o'sha javobimdan keyin ular meni qiynoqqa solishdi. Qanday usullar bilan? Qanday usullar bilan? Avvaliga sochimdan tortib, sudrab urib qornimga, asosan qornimga urishgan. Bu menda ortiqcha biron joyimga qattiq tan jarohati yetkazib urishmagan, sochimdan tortib, boshimni yerga egib qiynashgan, keyin qornimga urishgan ko'proq. Va yechintirgan. Zo'rlayman degan, lekin yechintirib zo'rlamagan. Yechintirgan, zo'rlayman deb qo'rqitgan. Siz ozodlikka chiqqaningizdan keyin, o'sha 3-4 oylardan keyin ozodlikka chiqdingiz va ozodlik radiosiga va xorijiy radio muxbirlariga ana shu kinoqlar to'g'risida gapirib bergandingiz. Shunday mendan majburiy tarzda shunday ko'rsatma olishga harakat qilishdi, qiynoqqa soldi deb. Mana shu sizni o'sha intervyuingizni ozodlikda ishlagan aka-uka bobojonovlar, xususan o'sha Shuhrat bobojonov ham xabar topgan bo'lishi shart, chunki mumkin emas bu yerda turib ishlab buni bilmasligi. Siz ularni sha'nini himoya qilib, ularga qarshi bermasdan kaltaklanib, qiynoqqa solinganingiz uchun bir hamdardlik bildirib yoki rahmat biz uchun shunday nima qildi degan ma'noda yoki bir holingizdan xabar olib, bobojonovlarni birontasi masalan Shuhrat telefon qilib sizga chiqdimi? Agar xabaringiz bo'lsa, men O'zbekistondan chiqib Ukrainaga kelganimdan keyin 18-yanvar kuni 2020 yilda Ukrainaga kelganman va 20-yanvar kuni men bilan Ozodlik muxbiri Mehribon opa bog'landilar va intervyu berishim kerakligini aytdilar, men rozilik bildirdim. Aynan Shuhrat bobojon mendan intervyu olgan. Birinchi o'sha chiqqanimdan keyingi birinchi intervyuni Shuhrat bobojon olgan. Shuhrat bobojon bilan o'sha paytda gaplashganimizda meni Kiyevda Ozodlik ofisiga olib borishgan. O'sha yerda intervyu bo'lgan, video orqali intervyu qilganmiz. Mana shunda Shuhrat bobojon intervyudan oldin biz sizni jasoratingiz bilan faxrlanamiz. Jasoratli ayolsiz. Biz sizni himoyangiz uchun jim turmadik, harakat qildik. Shunaqa mazmunda gapirgan va unga nisbatan o'sha yerda ko'rsatma olishgani haqida aytganman.
ko'rsatma berishga majburlashgani, qiynoqlar solishgani haqida o'sha intervyuda aytganman. Bundan xabar topgan. Biz o'shandan keyin umuman gaplashmadik. Intervyudan keyin sog' bo'ling, omon bo'ling deb xorazmcha gaplashib xayrlashganmiz. Vatandosh sifatida va o'shandan keyin boshqa suhbatlashmaganmiz. Xo'p, mana xabar bor ekan, o'zi intervyu olgan ekan, sizni jasoratingizga qoyil qolganini bildirgan ekan. Lekin nega masal uchun o'sha o'tgan yilning o'zida Shuhrat Bobojon Rassom tuz degan sahifasida chiqib turib, xaloyiq nafosat, ya'ni Shabnam Alloh shukr va degan tip, men esimda bor, tip degan so'z yozilgan edi u yerda. Dixining qulog'i sotqin bo'lib chiqdi, ehtiyot bo'laverasizlar deb yozib qo'ydi. Nimaga bunday deb yozdi? Sabab nima bunga? Men aniq sababini, mana shu narsa sabab deb keltira olmayman, lekin o'zimning taxminlarim bor. Chunki bu oldin meni jasoratimni e'tirof etib, menga tashakkurlar, rahmatlar bildirib, mana shu qiynoqlarimga hamdardlik bildirgan shaxsni o'zgarib qolishiga bitta narsa sabab deb o'ylayman. Men o'sha bu yerda yashash boshlagan paytimda jurnalist Malohat Eshonqulova bilan birga yashaganman. Xabaringiz bor, u og'ir tang ahvolda qolib, ko'chada qolib ketib, men uni uyga kiritganman. Buni hamma biladi, O'zbekistonda biz aloqamiz yaxshi bo'lmagan. Tuhmatlar qilsa ham, boshqa qilsa ham uni kechirib uyga kirgizganman. Va o'sha Malohat Eshonqulova orqali, aynan Malohat Eshonqulovaning telefonida biz Muhammad Solih bilan bir necha marta gaplashganmiz. Muhammad Solih ham o'sha jasoratim haqida gapirib, boshlanishiga suhbatlar shunaqa bo'lgan, keyinchalik u menga inson huquqlari sohasida bir ikkita insonlarning huquqlari buzilayotgani, Qozog'istonda Erk partiyasini faoli, hozir ism familiyasini eslolmayman, chunki oldin u kishi haqida eshitmaganman. Ya'ni esimda bor, Berdiyev edi familiyasi. Berdiyev, ha, ismi esimda yo'q, Berdiyev. O'shani qamab qo'yishganmi shu paytda uni himoyasi uchun maqolalar yozishimiz haqida aytgan. Endi inson huquqlari himoyasi o'zimni soham bo'lganligi sababli bu maqolalarni yozganman. Keyinchalik bora-bora bu talabga aylana boshlagan. Kim tarafdan talabga aylandi? Shuhrat Bobojon? Yo'q, Muhammad Solih. Endi mana shaxsan o'zimga aytmayapti bu narsani. Malohat orqali aytyapti. Malohat menga aytyapti, mana shu odam haqida yozasan, mana bu mavzuda yozasan, Muhammad Solih aytdi. Men javob berganman, men Muhammad Solihning topshirig'i bilan ish qilmayman. Men inson huquqlari himoyasi bilan shug'ullanaman. Men muxolif partiya a'zosi emasman, men siyosiy faoliyat yuritmayman. Inson huquqlari himoyasi bilan shug'ullanaman. Mana shu o'rinda eslatib o'tmoqchiman. Blogerlarimizda ham, ayrim faollarda ham, hatto faol bo'lgan insonlarda ham tushuncha yo'q. Inson huquqlari himoyasi va muxolifat to'g'risida tushunchasi yo'q. Bir qisman tushuncha berib o'tib ketmoqchiman. Muxolifat ma'lum bir hukumatga muxolif tarzda o'zini siyosiy faoliyatini olib boradi. Siyosiy faollikda bo'ladi. Inson huquqlari himoyachisi hech qanday muxolif partiya bilan ham ishi bo'lmasdan, hech qanday siyosiy faoliyat yuritmasdan faqat insonlarni toptirgan huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanadi. Men ozgina siz aytgan narsalaringizga sal qo'shimcha qilmoqchi edim. Endi hozir men odamlarga ba'zi birovlar tushunmaydi, hattoki faollar ham tushunmaydi. O'sha siz hozir men tushunishimcha siyosiy faoliyat bilan huquqbonlik faoliyatini farqini tushuntirmoqchisiz odamlarga. Men endi sizni tushuntirishingizga qo'shimcha ravishda shuni aytamanki, muxolifat faoli siyosiy faoliyatni siyosiy hokimiyatni qo'lga kiritish uchun olib boradi. Ya'ni bütün ularning xatti-harakati hokimiyatga kelish uchun, ya'ni saylov orqali, prezident saylovi, parlament orqali hokimiyatga erishish uchun qilinadi. O'sha tanqidlar ham shuning uchun qilinadi. Inson huquqlarida inson huquqlari buzilgani aytiladi, lekin maqsad hokimiyatga kelish emas, huquqbonning maqsadi o'shani muammoni olib chiqib, huquqini himoya qilish odamlarni. Ya'ni buni muxolifatchilar ham, huquq faollari ham juda katta farqiga borish kerak.
Yani hocam ben öyleşimce Muhammed Sağlık sizin o şey hukbalik faaliyetinizi görüp o şey faaliyetinizi hemen köpçülüğünü o şey derdini alıp çıkıp hukuklarını kımaya kılıp çıkartken izi görüp muhalefetçiydi böyle gen bu çekerek ve menge hizmet kıladı bu böyle gen bu çekerek ki kençelik talep kılıp başlayın. Siz bu talepler gen ne cevap verdiniz ki? Bu taleplerge ben ulanın siyasi faaliyetine koşulmayayım. Hiç kim bana uzun siyasi faaliyetine, uzun gayelerine hizmet kıldıralmaydı. Ben fakat insan hukukları himayesi bilen şugullanamam. Bana hiç kim kandaydır makale yazışke, nemalidir faaliyetini yürütüşke mecburlanmaydı. Eğer bana kimdir, kaysıdır faaliyet bilen şugullandırıp koyadigen bugende, ben Uzbekistan'dan çıkıp gitmezdim. O şu Uzbekistan'da topşirilgendeki şu şuna faaliyette devam ederdim. Ben çetke çıktım mı? İnsan hukuklarını himoya kılış için çıktım. Ve şu yolda devam ederim. Bence hiç kim hiç kanaka basın mutlaka zalmeyi dedip Malahat Eşan Kulu'ya cevap vergemem. Muhammed Ben... Sağlık'ın özü bile yapılan şunu etkiyemiz, özü ya, fakat melafatki etkiyemiz. Keyin menge Muhammed Sağlık alakaya çıkan narazı ekensen bizni faaliyetimizden narozi ekansan degan fikr bilan chiqqan. Men xuddi shu javobni o'ziga ham berganman. Lekin Nima dedi shaxsan o? Nima o'zi dedi? menga bosim o'tkazmadi. Shunaqa yozasan deb o'tkazmadi. U aytdi biz bir safdagi insonlarmiz deb o'ylagandim dedi. Bo'ldi shu. Ben senge hiç kanaka topşırık vermedim. Biz bir saftamızdı böyle geldim. Şu ondan artık söz etmedi ve ben bile alakaya çıkmadı. O şandan ki, hudu o şey vakiyelerden ki, Muhammed Salih'in cemaası hangi taşlanışını başladı? Ha, yani ben şunu düşünüyorum ki, Hasan, Muhammed Sağlık, siz medeni, terbiyeli, mümin kabul, Müslüman adam sıfatı da, ben sana bir sefni, bir cephane adamı da böyle etmendi, acayip cevap vergen, lakin arkadan o şey cemaasını siz taşlayan. Ve siz Şuhret Baba canlıyam, o şey sizce karşı çıkıp başlaşını, şundan bile yer. Başka Ben sebep var mı? bu benim tahminim aynen onu siyasi faaliyetine ular beni cel koymakçı bugün siyasi faaliyetine koşulmagenligim için hizmet kılmagenligim için hatta ular beni Türkiye'ye aldırışları hakkı dayamayışken ben uşalanı takliflerine koymagenligim için red cevabı vergenligim için onu cemaası ben geteşlendi bana kulakta hoyin geç karşını başladı degen güman deme. Bu benim tahminim. Kim sizi Türkiye'ye çakıra diyor, çakıramız diye aitti. Melahat mı, Sağlık mı, Şükret mi, kim aitti? Bu hakkında Muhammed Salih'in o zaten yeni bir layıkı üstüde iş başlayacağım ben. O şey layıkı o şapkası Malahat Eşan Kulu bana ve sizinle ben Türkiye'ye aldıramam. Diye aitken. Siz ne dediniz? Ben o şey baytta layıkı degen deyem kanakadır bir insan hukukları sahası da, himayesi sahası da boyladım. Çünkü bilirsiniz halkara teşkilatlar fakat insan hukuklarını himaye kılış sahası da faaliyet için pul ajratadı. Siyasi faaliyetiniz için, siyasi kuruluş için pul ajratmaydı. Ve bu hakta ben hop bola dedi ve cevap vermedim, fikir bildirmedim. Umumen hiç kendi fikir bildirmedim. O şuna kadar istegi varlığını aittik olası, ben cevap vermedim. Bu yıl edi benimce Şuhret Babacanov'un bir postiga karşı bir makale ilan kıldınız. O postada bir 18 yaşar bir Farg'onalik kızını Sotivoldiyeva kim edi familiyası hijobli kız. Maşı Afganistan'a kaçıp gitken buluşu mümkün. İstanbul'a kaçıp gitken. Ondan ki Suriye'ye barışı. Ve 8 çıkart gitti ben şu kızda bir resmini hem koydu. Siz şu makalaya, şu Şuhrat Babacan'ın ressam tüz diyen sahifesinde koyan postiga karşı bir makale yazdıydı. Onda ettiniz ki aitsizlik prezumtiyasını Şuhrat Babacan'ın bilmedi mi? Adamın ayıbı, o şey 8 çıkart gitkeniyem, terörcülük gitkeniyem, vahabiliyem, sütte ispatlanmayan bir kızını. Ne hakkı var onda ayıbilep çıkışken? Ve bundan başkaları siz aittiniz ki o şey makalenizde
Muhammed Salih de bir dindar adam. Şükrət Babacan da mənə şunu deyir. Din İslamofobunun yanında alıb yürüşü. Nəmə alıb yürüdü deyən mənada nəmə qıldı bir çıxış qıldı ki. Esiniz bu yıl mənim çəşmə xalayınız. Aprel aylarında. Ha, bu yıl bahardaydı. Kızını ismi isimden çıktırdı. Ben onu görsat bunu diyeyim. Farklı fikir daha etip etkendim. Ben isimlerini getir kendim. Şu makale torusta bir sualım vardı. Bu makaleni uça tartışma geninizden keyin yazdınız mı ya onu da aldın mı? Bunlar bilen Muhammed Salih Gerek cevap birisi aldın mı keyin mi? Muhammed Solihga rad javobini o'tgan yili fevral oyida berib bo'lganman. Ha. O'sha fevral oyidan biz Muhammed Solih bilan aloqani uzganmiz. Bu makaladan keyin münasebet qanday bo'ldi misol uchun Bobojonovlar albatta buni yaxshi qabul qilmaydi. Ular bunu Muhammad Solih ham yaxshi qabul qilmasligi aniq tanqidni ko'tarmaydi ular. O'zlari birovlarni tanqid qilsa yaxshi, lekin ularni birov tanqid qilsa darrov xoinga chiqarishadi. Sizga ularni o'sha negatif munosabatda keyinchalik bilindimi, sezildimi? Biror masala yozgandir, chizgandir. Aynan o'sha maqoladan keyin Muhammad Solih mani Facebook ijtimoiy tarmog'ida blokladi. Shuhrat Bobojon ham blokladi. Va nimagadir Shuhrat Bobojon ham Muhammad Solih ham bu haqda fikr bildirmadi-da. Ukasi Muhammad Bekjon. Amerikada ukasi bor-ku, Muhammad Bekjon. O'sha o'zini sahifasida haqoratli tarzda post qoldirdi. Qanday, nima dedi? Mani shallaqligim, suyuqoyoqligim, fohisha, yana bir narsa, kurakda turmaydigan so'zlar bilan quloq deb har doimgidek hammani qanaqa bular bitta standart bo'yicha hammani haqorat qilishadi. Bitta narsani yozishadi, faqat ism familiyalar o'zgaradi. Hamma fohisha, hamma quloq. Ularni tanqid qilsa shunaqa ahvolda. Siz bana özünüz bergen savalga cevap taptınız mı şu aprel ayından beri? Özünü dindar gösterdiğin sağlık, İslamofob, dinge nefreti ve dindarlarga hem nefreti var adam. Şükrət Babacan'a ne gibi vazgeç almaya yaptı? Savalga cevap taptınız mı? Ben elbette cevap taptım bu narsaga. Ben bu şahsını asarlarını okup, ben o kişinin yazıcı sıfatı da juda hurmat qilaman. Şair sıfatı da yani juda hurmat qilaman asarlarını okuyamam. Lekin o şey asarlarına karab, bilasiz o kahramanlar, kanaka ki kahramanlıklar kılgen bu asarları da yazıp otken. Xuddi o'shanaqa kahraman sıfatı da ko'rkiganman onu asarları degi. Lekin qilayotgan adolatsizligi bo'yicha man na bir islomga to'g'ri keladi. Man u kishini oddiy bir so'z bilan, yumshoq so'z bilan adolatsiz deb ayta olaman. Chunki uni butun bir jamoasi man rad taklifini berganimdan keyin mani sha'nimni nima deydi? Nafsoniyatimga tegib sha'nimni bulg'ashga harakat qilishdi. Xo'p, o'zi topshiriq bermagan bo'lsa shu narsani qo'y. Isboting bo'lmagan narsani gapirma. Bitta ayolni badnom qilayotganda payg'ambarlar tarixi asarini yozgan shaxs bitta ayolni badnom qilayotgan paytingda to'rtta guvohing bormi? Bo'lmasa bu narsani yozma. Deb ogohlantirish mumkin edi-ku o'zini jamoasidagi insonni. Ayniqsa uni obro'sini, uni shaxsiyatlarini ko'kka ko'taruvchi, u uchun xizmat qiluvchi bitta Shuhrat Bobojon degan kimsani u albatta ovozini o'chirib qo'ya olardi. Bu qo'lidan kelardi. Bu dinga to'g'ri kelmaydi deb ayta olardi, lekin shu narsani aytmadi. Ukasiga ham aytmagan Muhammad Bekjon Hech kimga asosan. aytmadi, ha? Hech kimga shu narsani. Agar u shu ishni qilganida sizlar nohaq qilgansizlar, bir ayolni sha'nini bulg'ayapsizlar. Qilishingni qipsan, kechirim so'ra, uzr so'rab qo'y. Deb aytgan bo'lardi, xabarsiz qolgan bo'lgan taqdirda ham, lekin shu narsani qilmadi. Endi siz o'sha payg'ambarlar tarixini yozgan bir inson sifatida, shoir sifatida hurmat qilaman dedingiz. Bilasizmi? Odamlar faqat aytilgan gapi bo'yicha hurmatga sazovor bo'lsa, eng hurmatli insonlar o'sha
sevgi, vafo, adolat va odamlarga yaxshilik haqida qo'shiq kuylaydigan qo'shiqchilar bo'lishi kerak. Bilasiz, qo'shiqchilarning ba'zilari shunday ma'nodagi, yaxshi ma'nodagi, nima ma'nodagi qo'shiqlarni kuylaydida, sevgi, vafo to'g'risida. O'zlarida vafo yo'q. O'zlari, misol uchun, saxiylik to'g'risida kuylaydi, o'zi nima deydi, xasis bo'ladi. Ya'ni odamni biz aytganiga emas, amallariga qaraymiz. Ya'ni vaziyatda qanday ish tutadi, ya'ni amaliga qarab baho berishni biz o'rganishimiz kerak deb o'ylayman. Bir necha yil davomida o'zbeklarni eshaklar millat deb kelgan prezidentni o'zi, oila a'zolari, qizlari hammasini haqorat qilib kelgan, payg'ambarimizni haqorat qilgan karikaturachilarni o'ldirilgan, o'sha fransuz karikaturachilarini qo'llab chiqqan Shuhrat Bobojondek bir odamni O'zbekistonga kelib ko'rgazma o'tkazishga ruxsat berishga hukumatni nima majbur qilgan bo'lishi mumkin? Bu bo'yicha mana ikkita taxminim bor. Birinchi taxmin bu Akrom Malik aytganidek, uni Ozodlik radiosida aynan o'sha O'zbekistonni kuch ishlatar tizimlari, o'sha xavfsizlik xizmatlari tomonidan ma'lumot olish uchun boshidan jo'natilgan shaxs bo'lishi mumkin. Va u o'zini vazifasini shu paytgacha bajarib kelgan. Ben bunu ota kasbini davom ettirgan deb aytmoqchiman. Çünkü onu yakında otasini qabrini borib ziyorat qildi, Rajabboy Bobojonovni. Men bir paytlari Erk partiyasini tarixi haqida, undagi qamalib ketgan insonlarni taqdiri haqida, kimdirlar qamoqda o'ldi, kimdirlar chiqdi. Bu inson huquqlari himoyachisi Azam Turg'unovni iltimosiga ko'ra Xorazm viloyatida erkchilarni taqdirini o'rganish uchun Aminboy Qodiriy bilan gaplashganman. Taniysiz, o'tgan yili vafot etdi o'sha kishi. Erk Rahmatli, faoli rahmatli. bo'lgan, rahmatli Aminboy Qodiriy bilan ko'p uchrashganman. Va u kishidan, aynan o'sha kishidan men eshitganman. Rajabboy Bobojonovni xoin bo'lganligini, Hayır aynan degende erkchilarga nisbatan xiyonat qilganini, quloqlik qilib, sotqinlik qilib yurganini, nechta odamni qamalishiga sababchi bo'lganligini eshitganman. Buni faqat Aminboy Qodiriy emas, ko'plab insonlar tasdiqlagan. Ko'plab insonlar tasdiqlagan va men o'ylayman, Shuhrat Bobojon, endi bu mening birinchi taxminim. Ota kasbini davom ettirgan, otasini faoliyatini Ozodlik radiosida turib davom ettirgan. Ben tomoshabinlarga bir bu yerda bir izoh berib o'tmoqchi edim. Rajabboy Bobojon, Shuhrat Bobojon, Hurmat Bobojon, Qudrat Bobojonlarning otasi uzoq yillar davomida O'zbekiston davlat radiosida va televideniyasida ishlagan. Davlat televideniyasidan chiqqan odam bo'lgan va o'sha muxolif harakatlar birlik erk faollari orasida aralashib yurgan. Faoliyatiga biror bir ularga yordam bergan, fursat o'qigan yo eshittirish chiqargandan xabarim yo'q. Lekin farzandlari shu ichida yurgan. Qudrat Bobojon, Shuhrat Bobojon. Endi Aminboy Qodiriy o'sha Rajabboy Bobojon ko'pchilik muxolifatchilarni qamalishiga sabab bo'ldi deb va boshqalar ham aytgan bo'lsa, demak ular bir narsani bilsa kerakki, shunday deyishgan. Bu bilasiz, yillar davomida Shuhrat Bobojon Muhammad Solihni shaxsiyatini ulug'lab, uni obro'si uchun xizmat qilib keldi. Endi o'ylayapman, xuddi shunday siyosiy maqsadda foydalanish umidida Mirziyoyev undan foydalanyapti. Ha, bu uning u yerga kirib borishi hukumatni demokratik imiji uchun ya'ni islohotlar haqiqatdan bo'lyapti degan bir tasavvur uyg'otish uchun kerak bo'ldi deyapti. Hukumatga Xuddi kerak. shunday. Chunki mana bu keyingi vaqtlarda e'tibor bergan bo'lsangiz, keyingi bir yilni ichida
O'zbekistonda inson huquqlari toptalishi, hatto siyosiy qatag'onlar ancha oshib ketdi. Bir kunning o'zida 59 ta ayolni qamoqqa olinishi va oradan hech qancha vaqt o'tmasdan 26 ta erkak kishining qo'lga olinishi, bu bitta Toshkent viloyati, Toshkent shahri atrofida bo'layotgan voqealar. Shu darajada, masalan, taniqli bloger Fozil Xo'ja, Orif Xo'jayevni qamoqqa olinishi, Otabek Sattoriy voqeasi, Akmal Shirov, inson huquqlari himoyachisi Akmal Shirov 10 yil qamoqdan chiqib, 1 yil ozodlikda yurmasdan yana qayta qamoqqa olinishi, mana biz kuzatib kelyapmiz. Aynan mana shu toptalgan inson huquqlari mavzusini sharmandali holatni yopish uchun saylovdan keyin aynan shu Shuhrat Bobojon va shunga o'xshagan kimsalardan foydalanilyapti degan bu ikkinchi taxmin. Mana shu Shuhrat Bobojon yoki Muhammad Xoliqni o'tmishda qilgan ishlarini men olib chiqdim. Olib chiqishga ham bilasiz nima sabab bo'lganini. Ko'pchilik aytadi, nima keragi bor o'tmishni kavlab, o'tar ish bo'ldi, endi bugundan gapiring, kelajakni qurishimiz kerak deydi. O'tmishni bilmasdan, o'tmishdagi xatolarni bilmasdan, xulosa chiqarmasdan kelajakni bilib qurib bo'lmaydi-ku desangiz ham eshitgilari kelmaydi. Yosh avlod uchun mana shu xalq partiya tuzaman degan xayolda yurganlar bor. Baribir bu harakatlar hamma vaqt bo'ladi. Hukumat qanchalik muxolif intilishlarini, muxolifat partiya tuzish intilishlarini 10 yil bo'lib turishi mumkin, 5 yil bo'lib turishi mumkin, baribir oxirigacha buni to'xtatib turib bo'lmaydi. Chunki xalqda bu baribir ehtiyoj bor, bo'ladi. Mana shunday kayfiyatdagi yoshlarga, Shuhrat Bobojonga o'xshagan odamlarni, xoinlarni, sotqinlarni, ikki yuzlamachilarni aniqlash uchun, tez aniqlash uchun nima maslahat berardingiz? Misol uchun Shuhrat Bobojonning o'sha hamkorlik qilib yurganini endi hozir odamlar taxmin qilib shunday qilsa kerakki, O'zbekiston kiritib endi bilyapmiz. Darrov bilish uchun nima tavsiya berardingiz yoshlarga? O'g'rilar doim o'zini o'g'riligini bildirmasligi uchun voydod falonchi o'g'ri, xullas kimmidir o'g'ri qilib ko'rsatadi o'zini o'g'riligini yashirish maqsadida. Demak, Shuhrat Bobojonga o'xshagan xoinlar, sotqinlar doim o'zini quloqligini, xoinligini bildirmaslik uchun atrofidagi shaxslarni quloqqa xoinga chiqarib keladi. Bu ko'pchilik aynan guvohi bo'lgan Shuhrat Bobojonov, Malohati Eshonqulova va shunga o'xshagan shaxslar tomonidan ko'p insonlar quloqqa chiqarilgan, xoinga chiqarilgan, sotqinga chiqarilgan va bugun biz guvohi bo'lib turibmiz aynan kimni sotqinligini, kimni xoinligini. Mana siz Xorazmdansiz, men ham Xorazmdanman. Shuhrat Bobojonov ham Xorazmdan, Muhammad Solih ham Xorazmdan. Tashqaridan bizni suhbatimizni ko'rgan odam, misol uchun xorazmlik ham, boshqa viloyatlik ham aytishi mumkinki, ikkita xorazmlik, yana ikkita xorazmlikni g'iybat qilyapti, gapirib o'tiribdi, bizda bir yomon gap bor, chaynashyapti deydi, chaynashyapti deydi-da. Mana shunday iddaolarga, mana shu qo'yinglar bu gurugni, nima deydi anu? Davayte jit drujna dedi-ku, o shunaqa nimalar bilan chiqadiganlar bor, nasihatlar bilan, juda tinchlik sevar, do'stlik sevar. Lekin ular Muhammad Solih biror narsa yozsa, chizsa, qo'yinglar bir-biringizni demaydilar ularga. Siz bilan biz chiqsak, darrov shunday deb chiqadi. Ana shunday iddaolarga qanday deb javob bergan bo'lardingiz? Men bu iddaolarga shunaqa javob bergan bo'lardim. Agar bizni mavzuyimiz, hozir biz bahs yuritayotgan mavzu shaxsiy munosabatlar haqida ketayotgan bo'lganda ham bu narsa o'rinli bo'lardi. Hozir bu mavzu shaxsiy munosabatlar, o'zaro adovat mavzusida ketmayapti. Sotqinlik, xoinlik, ezilgan xalqqa bo'lgan, butun bir siyosiy faoliyatga bo'lgan, mazlumlarga bo'lgan xiyonat mavzusida ketyapti. Sotqinlik va xoinlik mavzusida ketarkan bu yerda nafaqat vatandoshlik, xorazmliklik, biz hatto o'zimizni qarindoshlarimiz, yaqinlarimiz, ota-onamiz, aka-ukalarimiz ham aynan shunaqa sotqinlikka, xoinlikka qo'l urganda biz buni albatta qoralashimiz kerak. Chunki dinimiz ham
Aynen bunaqa holatda qoralashni buyuradi. Alloh buyurgan narsani men bajardim. Agar mana shu Alloh buyurgan narsani bajarganim uchun meni malomat qiluvchilar bo'lsa, bilmadim, uni o'zlarini vijdoniga havola. Muhammad Solih nega uni O'zbekistonga borgan hammani xoinga chiqardi bular? Muhammad Bekjon ham, Muborak Bekjon ham. Shuhrat Bobojonni O'zbekistonga bordi ham, u ham maqtadi. Uni xoinga chiqarishmayapti. Bu borada ham agar fikrlaringiz bo'lsa aytavering. Men uchun ham eng qiziq narsa shu. Bu butun bir o'sha muxolifat, endi muxolifat sifatida bular qoldimi, qolmadimi? Shaklan ko'rinishi bor, amalda bormi yo'qmi bilmadim. Butun bir o'sha muxolifat bilan kerak bo'lsa Muhammad Solih bilan ham kelishilgan holda bo'lganmi degan ham taxminlarim bor. Chunki Kamoliddin Robbimov qaytgan paytida qancha uni sha'niga nisbatan yomon gaplar gapirishdi. Mana o'zingiz minnatdorchilik bildirdingiz onangizni murojaatini inobatga olganligi uchun o'sha paytda ham qancha sizga nisbatan tuhmatlar yog'ildi. Endi bir pasda Shuhrat Bobojon qaytib O'zbekistonda bo'layotgan olamshumul o'zgarishlar haqida gapirib, uni aynan Toshkentda turganligi mana shu olamshumul o'zgarishlarni simptomi ekanligi haqida e'tirof etganidan keyin ham uni hech kim malomat qilmadi. Uni hech kim xoin demadi. Vaholanki, O'zbekistonda hali ham gaz yo'q. Qishloq joylarda, chekka qishloqlarda, nafaqat chekka qishloqlarda, shahar markazlarida yo'q. Viloyatlarda, kichkina viloyatlarning markazlari, tuman markazlari qishki paytda gaz bo'lmaydi, bilasiz. Mana sovuq tushyapti, ularning hozir muammosi uyni isitish. O'zbekistonda juda bir ko'tarib chiqadigan muammolar, yechimi kerak bo'l, yechimini kutayotgan muammolar juda ko'p. Hech qanaqa bir katta o'zgarish bo'lmadi bizda. Saylovdan oldingi holat birdaniga o'zgarib qolgani yo'q. Olamshumul o'zgarishni e'tirof etyapti. Biz hali bu mana Ozodlik radiosi bugun bitta video chiqardi. Gazni ayni sovuq kunlar kelayotganida pasayib qolgani. Unda hatto suv qaynatib, choy qaynatib ichishni ham iloji yo'qligi, uyni isitish olmayotganligi haqida video chiqardi. Lekin nimagadir Shuhrat Bobojon O'zbekistonda yurib olam shumul o'zgarishlar haqida gapiryapti. Nafasat, mana siz hozir Ukrainada yuribsiz. Ukrainada chiqib ketishga o'sha tahdidlar bo'lgan uchun chiqib ketdim deb ko'plab intervyular bergansiz. Sizga shunday taklif tushsa-da, Shuhrat Bobojonga tushgan taklifga o'xshagan bir taklif tushsa, Nafosat, biz O'zbekistonga bemalol kelib yashashing mumkin, seni jinnixonaga tashlamaymiz, sizni jinnixonaga tashlamaymiz, taqiq qo'ymaymiz, qatag'on qilmaymiz, faqat bir sharti: kelganingdan boshlab hukumatni maqtab boshlaysan desa, bu taklifni qabul qilardingizmi yo'qmi? Yoki yo'q, men O'zbekistonga borishga tayyorman, lekin haqiqatni ham aytaman, jim turish sharti bilan bormayman deydirmidingiz? Nima javob berardingiz? Mana siz taklif tushsa degan savolni beryapsiz menga. Men hech qanaqa taklifni kutmayman. Yaqin orada inshaalloh yaqin kunlarda O'zbekistonga qaytishni rejalashtirganman. Va albatta men qaytaman. Menga nisbatan agar mana shunaqa o'zgarishlarni e'tirof etish bo'lmagan, hali bo'lmagan olamshumul o'zgarishlarni e'tirof etish taklif qilishsa, men buni albatta rad etaman. Nima deydi? Men o'sha ezilgan xalqqa nisbatan, qamoqlarda nohaq jazolanayotgan mazlumlarga nisbatan xiyonat qila olmayman. Men vijdonimga qarshi bora olmayman. Meni jinnixonaga tiqmaymiz, ke mayli yasha, jim yur desa ham men bu taklifni qabul qilmayman. Boraman va o'zimni faoliyatimni, albatta faoliyatimni davom ettiraman. Mana bilasiz, siz o'zingiz ham o'sha tashkiliy ishlarida ishtirok etdingiz, haqsiz.
inson huquqlarini himoya qiluvchi tashkilotni bizga birga tashkillashtirdik, hatto bizning logotipimizga jon yaratib berdingiz. O'sha tashkilotni faoliyatini davom ettiraman, ro'yxatdan o'tkazaman va inson huquqlari himoyasi sohasida faoliyatimni davom ettiraman. Ta'qiblar bo'lishidan, misol uchun Tohir Qozoqovga o'xshagan odamlar sizni ta'qib qilib, qatag'on qilishidan, yana jinnixonaga tiqishidan qo'rqmaysizmi? Men O'zbekistondan chiqib ketayotgan paytda, o'sha paytda menga intervyularda ham aytganman. Siz butunlay chiqib ketdingizmi yoki ma'lum muddatdan keyin qaytasizmi? Men O'zbekistondan butunlay chiqib ketishimni tasavvur qilmayapman. Albatta, ma'lum muddat davolanib, men o'zimni ruhiy kasalmasligimni tasdiqlab, mustaqil tibbiy tekshiruvlardan o'tib qaytaman deganman. Mustaqil tibbiy tekshiruvlardan yaqinda o'taman va O'zbekistonga qaytaman. Biz ta'qibdan qo'rqadigan bo'lsak, umuman faoliyat olib bormasligimiz kerak, uyimizdan ham chiqmasligimiz kerak. Men hech qanday ta'qibdan qo'rqmayman, chunki doim ta'qib ostida bo'ldik va faoliyatimizni davom ettirdik. Nafosat, sizga katta rahmat. Ishlaringizga rivoj, o'sha o'zingiz belgilagan niyat qilgan yaxshi niyatlaringizga erishishga biz tilakdoshmiz. Mustaqil tibbiy ekspertizadan o'tishingizni va o'sha siz ruhiy kasal emasligingizni tasdiqlash uchun qilmoqchisiz bilan o'sha o'tib shunaqa xulosa olishingizga men ishonaman inshaalloh. Va eson-omon O'zbekistonga qaytib borib, yana shu insonlarning huquqini himoya qilish yo'lida harakat qilishingizni to'g'risi men ham istayman, chunki insonni huquqini himoya qilishni Alloh buyurgan. Alloh insonni aziz qilib yaratgan, Alloh uning huquqlarini ham aziz qilib yaratgan. Fakt va fikrning mana oxirgi ko'rsatuvlarida men buni oyatlar bilan keltirib beryapman. Ya'ni inson huquqlarini himoya qilish bu g'arb demokratiyasining, g'arb liberalizmining nimasi mahsuli, bir yangiligi, know-howsi emas. Bu bizning dinimizdan kelayotgan narsa. Faqat bu ma'lum davrlardan keyin o'sha mullokratiya vakillari bu narsalarni yopib, huquqlarni ezib, odamlarni ezib, monarxiya usulida, bu feodalizm usulida boshqarish uchun din, xuddiki dindagi inson huquqlari yo'qdek qilib ko'rsatishgan. Aslida inson huquqlari mana biz dinimizda kelgan aslida. Ya'ni mana shunday bir sharafli insonni huquqlarini himoya qilishdek ishda, haq so'zni aytishdek faoliyatingizga sizga muvaffaqiyatlar tilayman. Sog' bo'ling. Rahmat.